Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Men bugun pishochni xamir tayyorlab, undan juda ham mazali somsa tayyorladim. Qiymalari ham o'zgacha. Marhamat, videomizni tomosha qilinglar, juda ham qiziqarli. Bizga birinchi bo'lib xazar yog'i ketadi 250 gram, taxminan 200 gram. Sut quyib olamiz, suyultirib olamiz buni. Bunga tabga ko'ra tuz va ozgina drojja savoramiz xamirimizni yumshatish uchun. Yaxshilab mana aralashtirib olamiz. Mana aralashtirib, drojjamiz ozgina erigungacha aralashtirganimizdan so'ng, un solib yaxshilab elab xamir qorib olamiz. Yumshoq xamir tayyor bo'ladi. Xamir unni ko'proq savormaymiz, qattiqroq bo'lmasin. O'rtacha me'yorda xamir tayyorlab olamiz. Mana ko'rinishi ham. Buni 1 soatga xaldinlikka qo'yib qo'yamiz, muzlatkichga. Ustiga paket yopib, ungacha qiymamizni tayyorlab olamiz. Mana 4 dona piyoz, 2 dona kartoshkani qirg'ichdan chiqarib oldim. 300 gram qiymalangan go'sht, ziravorlar har xil aralashmasi, tabga ko'ra tuz va o'simlik yog'idan ozgina dog'langan o'simlik yog'idan qo'yib, yaxshilab buni aralashtirib, buni qiymamizni tayyor qilib olamiz. Mana xamirimiz ham tayyor bo'ldi, muzxonada qotdi. Endi buni o'rtacha me'yorda o'ta yupqa qilib, oddiy xamirlarga o'xshab yupqa qilib yormaymiz. Ozgina qalinroq bo'ladi nisbatan. Mana ko'rib turibsiz, turbucha shaklda yoyib olib, buni bo'lib chiqamiz. Mana endi qiymalarimiz solib, tuyulishini sizlarga ko'rsataman. Juda ham oson bu tuyulishi. Mana xuddi shu uslubda tugib olamiz hamma somsalarimizni. Xamirlar muzxonada uzoqroq turib qotishi kerak albatta, chunki yopishishlari ham bir-biriga mana tugayotganimiz yopishishi ham kerak. Yumshab ketsa, o'ta yumshoqroq bo'lsalaring ochilib ketadi. Mana o'rtacha me'yordaligi uchun mana yaxshi yopilyapti. Pishochni xamirdan juda ham ko'p somsa tayyorlasa bo'ladi. Tugilishlarini har xil qilib, men yana boshqacha uslublarni keyingi videolarimda ko'rsatib o'taman. Bu albatta mehmonlarga ham bor, mehmondorchilikka. Juda ham tez va oson tayyorlanadigan. Mana somsalarimiz tugib tayyorlab oldik. Endi buni ustiga tuxumni sarig'ini surtib chiqamiz. Chiroyli ko'rinish berish uchun, qizarib pishish uchun. Chunki surtmasak, bu pishochni xamir ko'rinishi quruq bo'lib qolishi mumkin. Mana endi ustiga kunjut, yarimga kunjut sochamiz, yarimiga sedana sochamiz. Tabga ko'ra, chunki hamma sedana yo kunjutni yoqtiravermaydi, shuning uchun ko'sta aralashtirib sochib chiqdim. Mana endi buni 250 gradusga 40 minutga pechimizga qo'yamiz. Mana somsalarimiz pishib tayyor bo'ldi. Mana ko'rinishlari ham juda ham shirin va mazali. Xamiri ayniqsa juda ham pishochni bo'lib, yumshoq bo'lib tayyor bo'lgan. Mana sizlarga sindirib ham ko'rsataman. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.